Joriy yil yakuniga qadar qurilish materiallari korxonalari tomonidan 693 million dollarlik mahsulotlar import qilinishi, o'tgan yilga nisbatan bu ko'rsatkich 19 million dollarga kamayishi kutilmoqda. Bunda asosan yog'och qirindi plitalari, gulqog'oz, keramik plitkalar, sanitar keramika mahsulotlari import qilinmoqda. Joriy yilda sohada mahalliylashtirish dasturi doirasida 1 trillion 873 milliard so'mlik 14 ta turdagi mahsulot ishlab chiqariladi. Bularga asosan keramik plitka, marmar toshli kompozit plitalar, quruq aralashmalar, granit mahsulotlari, shisha momig'idan mineral plitalar kiradi. 2023 yilda hududiy va tarmoqlar aro sanoat yarmarkalarida 20 milliard so'mlik 115 ta hamkorlik shartnomasi tuziladi. E'tiborlisi, portalda 15 turdagi mahsulotlar savdo platformasiga joylashtirilgan.